안녕하세요. 우리 사랑하는 에 도라이프 유튜브 구 독자 여러분, 그동안 잘지냈어요 저는 한국어를 가르치는 자수터인데요 오늘은 우리 여러분과 함께, 명령 문을 만들 때, 사용하는 으세요, 지마세요를배울겁니다 여러분, 준비됐습니까? a s s a l a m u a l a i k u m a s 비 i k u m a s s 오 l a m u u buyruq gaplarni tayyorlashda ishlatiladigan SEO va jmasyo grammatikalarini o'rganamiz va albatta hozir kanalimizda yangi bo'lib turganingizni bilib turibman agar siz kanalimizda yangi bo'lsangiz podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmalarini bosib qo'ying mana shundagina siz kanalimizda yoritilayotgan video darslardan eng birinchilardan bo'lib ko'rishga sazovor bo'lasiz xullas nima bo'lganda ham biz ketdik is yo grammatikasi faqat fe'llarga ishlatiladi ya'ni buyruq gaplarini tayyorlashda foydalanamiz boring yeng o'tiring demoqchi bo'lsangiz siz mana shu issyo grammatikasidan foydalanasiz demak esingizda bo'lsin iyo grammatikasi faqatgina fe'llarga ishlatiladi va fe'llarning oxirgi harfi undosh bo'lsa biz iyo grammatikasidan foydalanamiz unli bo'lsa biz seyo grammatikasidan foydalanamiz misol uchun dam oling demoqchi bo'lsangiz shvida dam olmoq vi harfi bilan tugayaptiyu mana shuning uchun biz shise yo dam oling deb ishlatamiz yoki keling demoqchi bo'lsangiz ose demak oda kelmoq va o'se misol uchun bizning uyga keling demoqchi bo'lsangiz urichi be endi yo endibatta to'g'ri bizning uyga keling buyruq bermayapti ko'proq iso grammatikasi bilib turgan bo'lsangiz taklif gaplarda ham ishlatilib ketar er ekan biz hozir birikmalarda ko'rdik mana endi misollarda ko'ramiz omoni pap ona pap tayyorlab bering deyapman to'g'rimi mana mandro chuda tayyorlab bermoq demak chuda tahsinn tus va oxirgi unli harf u bo'layotganligi uchun biz mana seyo grammatikasini ishlatyapmiz chu chuseyo esingizda bo'lgan bo'lsa biz o'rgangan edikki l harfidan keyin ya'ni l harfi bilan tugagan fe'l yoki sifatlardan keyin p n s harflari bilan boshlanuvchi grammatikalar kelsa biz mana shu so'zdagi l harfini kerak edi ya'ni siz tayarling demoqchi bo'lsangiz mandiresayo demaysiz mande sayo ishlatasiz agar siz mandaresyo desangiz xato bo'ladi esingizda qolyaptimi axir demak men sizga eslatib o'tyapman yana bir bor syo grammatikasi oddiy ya'ni standart grammatika hisoblanadi ham norasmiy ham rasmiy grammatika deb ishlatsak bo'laveradi lekin o grammatikasining bundan ham rasmiyroq shakli bor bu grammatikasi. ya'ni ya'niyo qanday ishlatilsa ishibshu grammatikasi ham mana shunday ishlatiladi faqat ishibshu rasmiy grammatika hisoblanadi endi byuro gaplarda ya'ni byuro gaplarda panmal ya'ni norasmiy shakli ham bor ya'ni nihoyatda rasmiy tayyorla o'tir qo'pol buyruq berishlar bor bu grammatikaga yani, biz ara ora ya'ni kara bor mogoro ye grammatikasini ishlatsak bo'ladi yoki shundan tashqari misol uchun prosta bor demoqchi bo'lsangiz k k yoki ye demoqchi bo'lsangiz moko moko keyin demoqchi bo'lsangiz ibo ibo mana shular ishlatiladi biz mana shu panmal darsi bo'yicha ya'ni norasmiy ko'cha tili bo'yicha alohida dars tayyorlaymiz mana shu darsimizda albatta shu buyruq gaplarni ham eslab o'tamiz va siz sezgan bo'lsangiz biz hozir mana shu buyruq gaplarni o'rganayotganimizda asosan plyus ya'ni ijobiy shakllarn -e, yeng o'tiring boring ya'ni biz yemang o'tirmang kiymang ushlamang chiqmang shularni o'rganganimiz -e, yo'q biz mana shu hozir mana shuni -e, o'rganamiz va bu inkor shakli ya'ni salbiy shakli uncha qiyin emas siz agar buyruq gaplarda salbiy gaplarni tayyorlamoqchi bo'lsangiz ya'ni salbiy shakllar tayyorlamoqchi bo'lsangiz siz jimas yo grammatikasiga murojaat qilishingiz kerak bo'ladi jimasyo grammatikasi unli yundosh harf tanlamaydi har qanday fe'lga unli yundosh bo'lishidan qat'iy nazar bir xilda jimasyo ishlataveradi misol uchun ushlaman demoqchi bo'lsangiz chap jimas yo ishlatiladi yoki o'rganmayn demoqchi bo'lsangiz pu jimas yo grammk ishlatiladi va o grammatikasining hurmat shakliga jima shiyo grammatikasi ishlatilsa noras, norasmiy shakliga jima grammatikasi ishlatiladi yodimda borligida aytib qo'yay ko'p o'quvchilar shunga chalg'ib qoladiki ya'ni buyruq gaplarni yasamoqchi bo'lsa ular an grammatikasidan foydalanadi yo'q o'rtoqlar biz grammatikasidan foydalanamiz ya'ni siz an kasyo demaysizda kaji masyo tarzida ishlatishingiz kerak bo'ladi yoki uxlamang demoqchi bo'lsangiz ancha sayo demaysiz chaji masiyo deb ishlatishingiz kerak bo'ladi hurmat shaklida ishlatmoqchi bo'lsangiz anchashibs mas chaji mashib grammatikasi ishlatishimiz kerak bo'ladi va buyruq gaplarda ya'ni inkor shaklining norasmiy shakli ya'ni ko'cha tili shakli jima yoki jimara bo'lib ketadi biz bizani boya aytganimdek panmal darsimizga alohida dars taoramiz mana shunda buyruq gaplarga ham batafsil to'xtalib o'tamiz agar sizlarga buyruq gaplar bo'yicha darsimiz tushunarli de bo'lgan bo'lsa qani mana shu gaplarni siz tarjima qilib izohlarda yozib qolingchi qanchalik to'g'ri yo noto'g'riligi biz albatta sizga xabar yo'llaymiz xullas do'stlar bugungi darsimiz ya'ni buyruq gaplarimiz mana shulardan iborat edi agar sizlarda de videoda darsda kamchiliklar kuzatilgan bo'lsa uzr so'raymiz va siz bizning kanalimizdagi mana shu elive uz loyihamizdagi yangiliklardan ilk bor ya'ni birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni xohlasangiz bizning boshqa ijtimoiy tarmoqlarimizda ham obuna bo'lib qolishlaringizni so'rab qolamiz lekin nima bo'lganda ham o'rganishda davom etamiz